Hey, Sunkar. Sandeep Jona Pangla. Call one more Sandeep Jona thing there. Unmachwal. We don't care, son. Crash cover. Pull Papa Sandeep Jona Tepson Silla. Call one more son. Umitke. Bring his own Koro Havaskal and Jona thing there. Unmachwal. Yakinja Tankat. Throw him on a tash kilo chilariga. توی این تشکلات چی لرگه؟ بنو مخوال بو خنده بر زمان ده بر چرایل همه نرسه تیخنیکه بار چرایل زمان ده ایشه بس نمه هی بیرده برسلارم یحیانه بیت جگره یا دوست بگنده بو خالت چمست منه حقیقی دوست جگر اونو یخشی کنه دیم یمان کنه دیم شیریک بولند Bu masuliyetsizlik bitti balonda hakkıga onu ortada dinişo keledi. Manasilerge hakkı. Bunday, min boynagi tarif kayırge yok. Kureşke bogan bana bunday itibarsızlığımız kayırge. Bana bu narsa korunu kapaytırıp internetten beri Yahyalı Toyhanas'tan çıkmayı digerlerge bu. Duyumuz sağ salamadır sunamın. Allah Ekber. Bırdan girigilaştırın. Minge karak aka il tomas be. Kes it bu. Mana hojibomizni endi huzurini bir duo qiladilar-da, keyin ishlari bor. Bir minut to'xtab turasiz. Mana hamma o'tirsin, bir minut. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonu mezbonlar. Shu Yahyo Palvonni chaqirilgan labbay deb tashrifi qudum qilgan jami mu'min hamma polvonlaru tomoshabinlar. Hurmatli aziz birodarlar. Mana shu Yahyo Palvon uni farzandlariga sunnat to'y qilib hammalaringizni chaqirib bir tomosha bering. Bo'lak odam kirmanglar. O'tirsin qolganlar. Qolganlar o'tiringlar, tomoshani qilinglar. Yine dijok tashkilashtirib qo'yinglar. Ishonch yo'q bu svetda. Thank you.
Beşte Jonat, beşte. Öl, toxtab tur, o'tirib turolmay. Men boryapman. Ayt, o'tirib tur. Kim raislik qilyapti qa? Men boryapman hozir. Maktab qarovli? Maktab qarovli. Xudoy yarab, mengziya. Qarov, senlar deylar. Verga o'zi hozirdan odam yo'qol boshladi. Nima bo'lsam, Xudo saqlasin, qorong'ida nechi kun hal qidiramiz hali. Astagfirullah. Arab. Amin. Hammanga 50 ming so'm pul bor. Bo'lini bekovlar bo'lib olganlar. Bo'lib ol. Bo'lib ol. Bitta bekov. Qo'shma o'sha o'rniga bor endi. Hamma narsani o'rgatib o'tmay. Haq senlarga kerak, menga kerak emas. Shipillab, shipillab bitta bekov oldiga turda, aka menga qarang degina oldiga kurash. Denovdan Alibek polvondan $200 bitta chorqoy mehmon keldi. Umri uzoq bo'lsin. Xorazmdan Boltaboy polvondan bitta trigot mehmon keldi. Boltaboyni ham xudo omadini bersin. Amin. Allohu akbar. Denov Jasur polvondan bitta nor tuya keldi. Jasurga ham xudo omadini bersin. Amin. Allohu akbar. Qonunqul polvondan 300 ming so'm mehmon keldi. Mazoq yozdiribdi. Ostona shi yashil chelak. Sharob 5 ta jo'nat men oldimga kelsa endi yozilish boshlanadi. 5 ta, 5 bor kelsin. Qara yozuvchilar, bir qator bo'lib tartib bilan polvonlar. Bir qator bo'lib, kel. E'tibor berasizlar. Mana buni hammasiga bittadan ajoyib bor ismini yozasizlar. Ismini yozib jo'natasizlar. Bittadan katta ajoyib bor. Amin. Xudo omadlaringiz bo'lsin. Alloh akbar. Ismingizni yozing. Thank you.
Basta. Mana sen kalelin amma isming kalelinden Shohruh polvon Tojikistondan Jahongir polvon ekavga 300 ming so'm puli bor o men xudomading debsin kurash Sharob 5 par jo'nat 5 ta. Qayta sen qayt. Ey sen qayt. 5 ta dedim 7 ta kelib sana. Sen ham qayta yo'ldan qo'shilgan. Sen ham qayt. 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 O'tayani xabar ismingni yozdir. Odil. Mana ularga ham ismini yozdirsin Adyor. O't. Qayda? Ey, ismingni yozdir.
bo'lsinlar. Hozir biroz katta, hozir. Aga avo. Assalomu alaykum va qarak. Allah'a emanet olun.
Toshkentdan Azamat Boyqulovdan 50 dollar. Men Odil 50 dollar. Eshting, Anvardan Asadbek polvon. Mandixondan Javohir polvon. Ekovga adolat. Nima deysiz? Ekovga bitta adoli bor. Amin. Xudo maring bersin. Qara endi, yerdan kelganda zotini aytamiz, yozasizlar. Jahon Natarsdan 100 dollar mehmon keldi. Yeah.
Omin, kudomadingdasini sherga kim quradi?
olib polvon qarang, sen mana shu yerga ochiq joyga. Erali polvonni o'g'li Meron shohni nomidan 200 dollar mehmon keldi. Sho'rchi Ikki Murod Oltiboyev nomidan 200 dollar mehmon keldi. Ekovlarini ham yaxshi kuniga xizmat qilsin, amin. Allohu akbar. Hurmatli kishilar, xodimlar, tartibga olinglar, turmanglar. Davay. Qarab turmang, sizgacha. Umrida turmadan o'tir o'sha yerda. Kalelin navoiychilari nomidan 1 million so'm mehmon keldi. Kel, isming. Yozing, Muhammad Amin Polvon, Tojikiston Respublikasi. Surxondaryo. Shahriyor Polvon, ikkovga ham bitta ko'sam sarkasi bor, amin. Xudo omading bersin. Bayqut, mana. Kel. Yozing, Sarasevan Ali Polvon. Denovdan Atxan Polvon, ikkovga 100 ming so'm bo'lib, amin. Xudo omading bersin. Firdavs Polvon, Qumqo'rg'ondan, yozing. Kim? Ozodbek Polvon Sarasevdan 100 ming so'm bo'lib bor. Amin. Kim? Hayt. Hayt orqaga. Hayt orqaga. Hayt orqaga. Jarqo'rg'on O'ral Polvon. Laqabi Mangol. 2 million so'm mehmon keldi. Qashqadaryo chiroqchi Xomit polvondan 100 dollar mehmon keldi. Yozing, Termizdan Ibrohim polvon. Denovdan Madiyor polvon. Ekovga bitta adyoli bor. Amin, xudo omading bersin. Thank you.
Ali Polvon, Buxoro viloyati. Muzaffar Polvon, Surxondaryo. Ekoviga 50 dollari bor. Omin, omadingni bersin, kim qaraydi? Yozay, Tojikiston. Uzundan Sarvar Polvon, ikkovga bitta ko'rsam sarkasi bor, o'min. Hey, mana ko'rsa. Polvon ora, sal Polvon. Polvon. Beyna Vizdar'dan Oybek Polvon'dan 500 milyon mehmon geldi. Aha ki yazıp koyayım. Bizim bunu kuşuruyor bir raşt. Beyno Kalleli'nin Şahruh Polvon'dan 100 dolar mehman geldi. Doğru verebilir miyim? Yakın bir yok. Yazın, Karkorgan'dan Batır Polvon. Bandıkhan'dan Sünnet Polvon. Ekovi bir adol 100 milyon bulgu. Amin. Bu da manin besin. Kare Şahruh. Şahruh, kare. Kibitten, gel öptün ki. Beyno Akabir Polvon. Qashqadaryo Safarali Polvon. Ekovga bitta katta adol 100 milyon bulgu. Amin. Şahruh bana ekta. Ekovi karışsın. Jamolxondan ham Palelidan Jamolxon Ishonboyevdan ham 100 dollar. Ey usta Sherali kelganmi? Usta kelsa Sherali beqa. Yozing. Oybek Polvon. Denovdan. Qashqadaryodan Asror Polvon. Ekoga bir chorsaqqa 100 ming so'm puli bor. Kim qaraydi? Ha? Ma. Ha, bomba kel, bomba. Bombaga tarafga qayrilsin. Bomba. Bombani jo'natib yuboring, yer sherigi kelgan bombani.